oramizda shunday kishilar borki giyohvandlikning oqibatini bila turib salomatligi, oilasi farzandlarining kelajagiga panja orasidan qarab unga rujo qo'yadi giyohvandlik bugungi kunda butun dunyo ham jamiyatini tashvishga solayotgan dolzarb muammolardan biri shu bois mamlakatimiz giyohvand moddalarning tarqalishi va ular ustidan nazorat o'rnatish borasida keskin va murosasiz yo'lni tanlagan lekin shunga qaramasdan o'zining qabih niyatlarini amalga oshirayotgan og'ufurushlar va uni saqlab kelayotganlar ham uchrab turadi buxoro mazkur jinoyat bilan bog'liq bir nechta holatlar aniqlandi giyohvandlik bugungi kunda butun dunyo hamjamiyatini tashvishga solayotgan dolzarb muammolardan biri shu bois mamlakatimizda giyohvand moddalarning tarqalishi va ular ustidan nazorat o'rnatish borasida keskin va murosasiz yo'l tanlangan lekin shunga qaramasdan o'zining qabih niyatlarini amalga oshirayotgan og'uffrushlar va uni saqlab kelayotganlar ko'plab uchramoqda eng achinarlisi undan mo'may daromad topishni niyat qilganlar bila turib jirkanch ishga qo'l urayotganlar qancha buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining alohida farmoyishi asosida viloyatning barcha shahar va tumanlarda giyohvandlik moddalarining noqonuniy aylanishiga qarshi kurash borasida ichki ishlar organlari boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari tomonidan keng jamoatchilik bilan birgalikda bir qator manzilli profilaktik hamda tezkor tadbirlar amalga oshirilmoqda mana shunday tezkor tadbirlar davomida jondor tumanida giyohvandlik moddalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilish borasida bir necha jinoiy holatlar fosh etildi jumladan olingan tezkor ma'lumot asosida ikki ming yigirma uchinchi yilnig yigrma uchinhi dekabr kuni soat yettiyu o'ttizlarda tuman ichki ishlar bo'lim xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida xumdanak mahallasida yashovchi bir ming to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yilda tug'ilgan fuqaro yashash uyi ko'zdan kechirilganda mehmonxonasidagi shkaf tortmasida ikki dona qog'oz o'ramida quritilgan buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining kimyoviy ekspertizasi xulosasiga ko'ra sof vazni sakkizu o'ndan to'rt grammga teng bo'lgan ozginadan ko'proq miqdordagi marixuana giyohvandlik moddasini qonunga xilof ravishda saqlab kelayotganligi aniqlangan ikkinchi holatda aynan shu kuni yettiyu qirqlarda jondor tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan tumanning tinchlik mahallasida yashovchi bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilda tug'ilgan shaxsning yashash uyi ko'zdan kechirilganda hovlisining tom qismida bir dona spichka yozuvli gugurt qutiga joylangan va bir dona qog'oz o'ramidagi quritilgan kimyoviy ekspertiza xulosasiga ko'ra sof vazni uch yuzdan o'ttiz olti grammga teng bo'lgan ozginadan ko'proq miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini saqlab kelayotganligi aniqlangan har ikkala holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz yetmish oltinchi moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda